gapni aytib qo'yamiz ba'zi bir odamlar ehtiyot bo'laylik mani umuman gunohim yo'q deb qo'yasiz bu xato gap bu gunohimiz juda ko'p ustozlarimiz aytishadiki gunohim yo'q degan odam eng katta gunohkor bo'ladi gunohimiz juda ko'p faqat istig'for qilamiz istig'for aytsak gunoh yuviladi gunohga kafforat bo'ladi gunohim yo'q demanglar parvardigora gunohimni o'zing kechirgin hazrati bahoddin naqshband mana yala yilga yetti yuz yilliklari bo'ladi u zotni huzurlariga kelib bir karomat ko'rsatmaysizmi deyishibdi o'rnilaridan turib bu yoqqa bu yoqqa yuribdilar keyin mana shu karomat debdilar bu qanday karomat desa mana shuncha gunoh bo'lib yelkamda yuryapmanku degan ekanlar shuncha gunohlarim bo'lib men yuryapmanku shunday zot valiyullohlar ular ular ollohdan qo'rqadigan ollohni do'stlari gunohim ko'p degan aa shunday zotlar valiylar endi bizni gunohimiz ko'p shu gapni aytmanglar faqat payg'ambarlar masum bo'ladi